Onasi, charchamadingmi? Yo'q, charchamadim. Unda imillamasdan mana bularni ham yuvib qo'y. Bo'l, tez tez. Xo'p, adasi. Assalomu alaykum, adasi. Ishdan kelishingizga nima ovqat qilib qo'ying? Manti pishir. Borishimga tayyor bo'lsa. Xo'p, tushundim. Adasi, Ha, mehmonga ketyapman, tez qaytaman. Nechida chiqasan? Nimaga? Nima nimaga? O'sha vaqtda uyda bo'lgin. Xo'p, tushundim. Assalomu alaykum, adasi. Yaxshi keldingizmi? Ishda charchab qolmadingizmi? Charchadim. Ovqating tayyormi? Ha, tayyor. Kiravering. Onasi, charchamadingmi? Yo'q, adasi. Ke, qarashib boraman. Bu nima deganingiz? O'zim qilaman. Shu gapingizni o'ziga rahmat. Bering qo'lingizdagini ham. Boringga shukur. Assalomu alaykum, adasi. Ishdan kelishingizga nima ovqat qilib qo'ying? O'zing nima yeging kelyapti? Voy, manga farqi yo'q. Nima desangiz, shuni qilaman. Ha, unda manti pishira qol. Xo'p bo'ladi. Adasi, Ha? mehmonga ketyapman, tez qaytaman. Nechida chiqasan? Nimaga? O'sha yerda kutib tursang, sani o'zim olib ketaman. Voy, ovora bo'larkansiz-de. Xo'p, chiqishi bilan telefon qilaman. Rahmat. Assalomu alaykum, adasi. Yaxshi keldingizmi? Ishingizda charchab qolmadingizmi? Charchagan bo'lsam ham shunaqa kulib kutib olsang, charchoqlarim chiqib ketadi. O'zing charchamadingmi? Kun bo'yi ish bilan, bolalar bilan ovora bo'lib. Yo'q, adasi, charchaganim yo'q. Mana siz shunaqa gapingizni eshitsam, hamma charchog'im esimdan chiqadi. Kiring, ovqatlanamiz. Boringga shukur.